assalomu alaykum taqdimot ko'rsatuv muxlislari bugun ko'rsatuvimizda turkistonda harbiy matbuot shakllanishi faoliyati va o'ziga xos jihatlari mavzusida taqdimotimizni boshlaymiz tarixiy saboq shuni ko'rsatadiki millatning milliy o'zligini anglashda matbuot beqiyos ahamiyatga ega turli davrlarda matbuot jamiyat uchun muhim vazifalarni bajarib kelgan xususan uning targ'ibot tashviqot ishlaridagi faoliyati har doim ham o'z o'rniga ega bo'lgan bu holat o'rganilayotgan davr misolida ham yaqqol ko'zga ko'rinadi bolsheviklar yetakchiligida sovet hukumatı turkistonda o'z hokimiyatini o'rnatgan dastlabki kunlardanoq mahalliy aholini o'z tarafiga og'dirish va ularning qo'llab quvvatlasshiga erishish maqsadida targ'ibot tashviqot ishlariga katta ahamiyat berdi bunda davriy nashrlar asosiy o'rinni egalladi bolsheviklar tomonidan turkistonda tashkil etilgan davriy nashrlarning asosiy maqsadi aholini kommunistcha ruhda tarbiyalash ularni ongiga sinfiylik tamoyillarini chuqur kirib borishiga xizmat qilishi zarur edi bu holat turkistonda tashkil etilgan sovet davriy nashrlarining 1918 1924 yillardagi asosiy xususiyatlardan biri hisoblanadi sho'ro hukumati turkistonda o'z davriy nashrlarini tashkil etish maqsadida bir qator tadbirlarni amalga oshirdi birinchi navbatda 1927 ming to'qqiz yuz yigirma yettinchi yil bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yil yigirma yettinchi oktyabrdagi matbuot to'g'risidagi dekretda belgilangan vazifalar ijrosi zudlik bilan bajarilishi boshlandi ishchi dehqon hukumati siyosatiga ochiqdan ochiq qarshilik qilishga undayotgan yoki bo'ysunmaslikka chaqirayotgan maqolalar nashr etgan davriy nashrlar faoliyati yopib qo'yildi matbuot senzurasi qaror topdi o'lkada milliy davriy nashrlar soni keskin kamaydi turkiston xalq komissarlari sovetining bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yil o'n oltinchi dekabrdagi buyrug'iga asosan turkistanskiy visnek turkistanskiy kuryer tуркiстанский Slova gazetalari sovet hukumatiga qarshi targ'ibot ishlarini olib borganligi uchun faoliyati yopib qo'yildi bolsheviklarning o'lkada o'z davriy nashrlaridan tashqari milliy e, milliy matbuot nashrlarini cheklash siyosati 1918 yilda ham davom etdi samarqand qo'qon ashxobod shaharlarida mahalliy tillarda nashr etilgan ulug' turkiston Svobodny turkistan noviy turkistan gazetalari faoliyati shuningdek al isloh al izoh jurnallari faoliyati va toshkentdagi bir qator matbuot nashrlarini faoliyatiga chek qo'yildi bu esa turkistonda bolshevistik matbuotning qaror topishida va uning yakka hukmronligini ta'minlashida asta sekin ta'minlab bordi sovet hukumati turkiston hududida o'z hokimiyatini o'rnatgan kunlardanoq aholini o'z g'oyalariga og'dirish va ularning qo'llab quvvatlashiga erishish maqsadida bir qator davriy nashrlar faoliyatini o'zlari boshladi ya'ni turkistonda aynan tashkil shunday gazetalardan biri nasha gazetasi hisoblanadi nasha gazetasi bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yil o'n oltinchi maydan ishchi va soldat deputatlari o'lka sovetining rasmiy organi sifatida o'z faoliyatini boshladi kezi kelganda aytib o'tish kerakki sovetlar o'z nashrlariga o'z g'oyalarini yoyishda asosiy qurol sifatida qaradi bu holatni biz 1917 yil oktyabr yoq, ularning haftasiga 3,5 million nusxada nashr etilganligida ham ko'rishimiz mumkin bu davrda jami 75 ta sovet davriy nashrlari faoliyat yuritgan bo'lib ularning 25 beshtasini kunlik nashrlar tashkil etgan va ularning soni kundan kunga ortib borgan ushbu davriy nashrlar o'z faoliyatida sovet davlatining g'oyalarini zo'r berib ommalashtirishga harakat qildi va bu jarayonda nasha gazetasi asosiy rol o'ynadi bolshevistik hukumat o'lkada mahalliy aholini yanada kengroq o'z g'oyalariga jalb etish maqsadida mahalliy tillarda ham gazeta va jurnallar chiqarishga e'tibor qaratdi ana shunday gazetalardan dastlabkisi 1918 yil 20 iyundan chiqa boshlagan ishtirokyun gazetasi hisoblanadi gazeta bosh muharriri orif kleflev edi ishtirok gazetasi 1919 yil 1 martdan boshlab kundalik gazetaga aylandi 1920 yilga kelib u turkiston markaziy ijroiy qo'mitasining nashri sifatida Qizil bayroq nomi bilan nashr etildi 1922-1924 to'qqiz yuz yigirma ikkinchi bir ming to'qqiz yuz yigirma to'rtinchi yillarda esa u turkiston nomi bilan chop etilganligi to'g'risida ma'lumotlarni ko'rib o'tishimiz mumkin o'rganilayotgan davrda ishtirok yun bir qator bo'limlarni o'z ichiga olgan masalan farmonlar bo'limida hukumatga tegishli bo'lgan buyruq qaror va dekretlar nashr etilgan bo'lsa qizil rossiyada bo'limida rossiya rossiyadagi ichki ahvol haqida ma'lumotlar berib borilgan turkiston hayoti bo'limida esa turkiston xalqlari mahalliy hayotiga tegishli bo'lgan mahalliy xabarlar o'rin olgan dunyoda nima gaplar bo'limida esa chet el xabarlari haqida ma'lumotlar berib borilgan 1918 yil sentyabr oyidan aynan o'zbek tilidagi sovet nashrlari ham o'z faoliyatini boshladi bu davrga kelib samarqandda mehnatkashlar tovushi namanganda ishchilar qalqoni nomli gazetalar faoliyat yurita boshladi samarqanddagi kambag'allar tovushi gazetasi haftasiga 2 marta nashr etilgan muharriri hoji mo'yin ba'zi o'rinlarda gazeta mehnatkashlar o'qi nomi bilan ham nashr etilganligi haqida ma'lumotlar beriladi ushbu gazeta 1922 yil sentyabr oyiga qadar o'z faoliyatini olib bordi va bunga qadar gazetaning 304 ta soni nashrdan chiqqan tohir fathullin mas'ul muharrirligida namanganda tashkil etilgan e, ishchilar qalqoni gazetasi ham haftasiga 2 marta nashr etilgan ya'ni seshanba va juma kunlari nashr etilib bu bolshevistik gazetalar orasida o'z o'rniga ega bo'lgan gazetalardan hisoblangan bundan tashqari farg'ona vodiysida ham 1919 yilda xalq gazetasi nashrdan chiqdi xalq gazetasi farg'ona vodiysi aholisini kommunistcha g'oyalarga ergashtirishda faol gazeta hisoblandi va bolshevistik gazetalar orasida eng mashhurlardan deb tan olindi umuman olganda bu davrga kelib sovet davriy nashrlari orasida demak 11 nomdagi gazeta va 2 ta nomdagi jurnal faoliyat yuritgan keyingi yillarda ham turkiston avtonom sovet sotsialistik respublikasida bir qator gazeta va jurnallar faoliyati yo'lga qo'yildi jumladan yangi sharq mehnat bayrog'i gazetasi farg'onada toshkentda esa yangi yo'l kasabachilik ishi gazetasi andijonda darxon gazetasi samarqandda zarafshon kabi gazeta sovet gazetalari mana shu davrlarda o'z faoliyatini olib bordi

marif jurnali turkistonda ilk nashr etilgan sovet jurnali bo'lib 1918 yil dekabr oyidan ish boshladi dastlab jurnal demak maurif xalq komissarligining rasmiy nashri sifatida faoliyatini boshladi jurnal haftasiga bir marotaba toshkentdagi shipkin bosmaxonasida nashr etildi e'tiborli tomoni shundaki jurnalda o'qituvchi pedagoglar tomonidan berilgan savollarga muntazam ravishda javob berib borilgan va ularga metodik xizmat ko'rsatilgan jurnal e, faoliyatida e, munavvar qori sodiq abdusattorov mo'minjon e, muhammadjonovlar jonbozlik ko'rsatgan bundan tashqari maruf xalq komissarligi tomonidan maktab yoshidagi o'quvchilar uchun bolalar dunyosi jurnali nashr etila boshlandi bolalar dunyosi jurnalida mahalliy yozuvchilar uchqun Chulpon, fayz kabi yozuvchilarning maqolalari muntazam chiqib turgan ushbu jurnal ya'ni bolalar dunyosi jurnali ta'lim muassasalariga bepul tarqatilgan tadqiq etilayotgan davrda o'zbek tilidan tashqari boshqa tillarda ham jurnallar faoliyati yo'lga qo'yilgan ana shunday jurnallardan biri samarqandda said rizo alizoda muharrirligida ish boshlagan bu shulai inqilob jurnali edi shulaiy inqilob jurnali fors tilida nashr etilgan lekin moliyaviy qiyinchiliklar oqibatida jurnalning faoliyati uzoqqa cho'zilmadi 1920 yil 20 noyabrga kelib toshkentda qizil yo'l jurnali ham o'z faoliyatini boshladi ya'ni bu jurnal o'zbek va tatar tillarida nashr etildi jurnal bosh muharriri etib ahmad donskiy tayinlangan edi ushbu davrda sovet davriy nashrlarining yana bir xususiyatli tomoni jamiyatdagi muammolarni shaxslarni va voqealarni turli satirik filitonlar tarzida ochib berishga mo'ljallangan jurnallar ish boshladi ana shunday jurnallardan dastlabkisi bu mushtim jurnali edi jurnal faoliyati bir ming to'qqiz yuz yigirma uchinchi yil fevral oyidan boshlandi Uh, jurnal ikki haftada bir marta dastlabki paytda nashr etilar edi jurnal nomi uh, abdulla qodiriy taklifi bilan shu nom bilan ataldi jurnalga abdulla qodiriy va g'ozi yunus kabi mahalliy uh, ma'rifatparvar adiblar asos soldi mushtum nomi ya'ni bu shunchaki mushtum emas xalqning adolat mushtumi ham bo'lishi lozim edi ya'ni mazlumlarning zo'ravonlarga nopoklarga zulmkorlarga ekspluatorlarga qarshi adolat mushtimi ham bo'lishi lozim edi mushtumdagi maqola filiton va uh, karikaturalar qisqa vaqt ichida aholi orasida juda mashhur bo'lib ketdi aynan jurnalda shu davrdagi jamiyatdagi muammolarni yoki bo'lmasa uh, da, shu davr uh, insoniyat ma'naviyatiga yoki rivojiga uh, to'siq bo'layotgan har qanday illatli holatlar tanqid ostiga olindi demak mushtum jurnali arab grafikasiga asoslangan eski o'zbek yozuvida nashr etildi dastlabki paytda jurnal 2 haftada 1 marta 8 sahifadan iborat holda nashr etilgan jurnalning teraji ikki ming nusxadan uch 300、「ming nusxagacha mavjud bo'lgan 1924 yilda turkiston o'lkasida hammasi bo'lib 16 ta gazeta va 15 ta jurnal faoliyat olib bordi kezi kelganda aytib o'tish kerakki ushbu davrda, 20 asrning 20 yillardagi sovet davri nashrlarining yana bir xususiyatli jihati turkistondagi milliy istiqlolchilik harakati va ularning boshchilarini obro'sizlantirish Qurboshlarning vatan ozodligi yo'lida olib borgan ishlariga bosqinchilik talonchilik tusini berib xalqni o'z taraflariga og'dirishda muhir muhim qurol vazifasini o'tashi zarur edi turkiston avtonom sovet sotsialistik respublikasida matbuotning dastlabki 3 yillik yakunlariga yakun yasash va kelgusi rejalarda qanday vazifalarni bajarishi to'g'risida bir ming to'qqiz yuz yigirmanchi yil o'n sakkizinchi yi iyunda toshkentda turkiston matbuot bo'limlarining birinchi o'lka syezdi chaqirildi sezdda muhim qaror qabul qilindi bu qarordan ko'zlangan maqsad matbuotning yot unsurlarga qarshi kurashishi va keng mehnatkashlar ommasi orasida bolshevistik g'oyalar kommunistik mafkurani chuqurroq singdirilishda chuqurroq kirib borishiga xizmat qilishi zarur ekanligi vazifa qilib yuklatildi turkiston avtonom sovet sotsialistik respublikasida sovet davriy nashrlarining yana bir xususiyati til millati madaniyati yaqin bo'lgan o'zga millat vakillarining xizmatidan ham foydalanishni nazarda tutardi ana shunday shaxslardan biri bu qosim sorokin qosim sorokin ishtirokida va shaxsan faoliyati davomida bir qator sovet jurnallari jurnallari faoliyati yo'lga qo'yildi xususan 1923 yilga kelib kommunist yo'ldoshi jurnalida bosh muharrirlik vazifasini ham bajardi bundan tashqari turkiston avtonom sovet sotsialistik respublikasida mahalliy dehqonlarning ilk nashri hisoblangan yangi qishloq jurnalini tashkil etishda qosim sorokin jonbozlik ko'rsatdi shu o'rinda aytib o'tish kerakki qosim sorokin sovet matbuot nashrlari orasida qanchalik jonbozlik bilan xizmat qilmasin lekin sovet hukumati uning xizmatlarini inobatga olmadi bir ming to'qqiz yuz o'ttiz yettinchi yil bir qator siyosiy ayblovlar bilan oliy jazo otuvga hukm qilindi o'lkada sovet davri nashrlarining o'rganilayotgan davrdagi Uh, yana bir muammoli holat shunday ediki o'lkadagi poligrafiya va noshirlik uh, ishlari bilan bog'liq muammolar bir qator muammolarni tashkil etardi bolsheviklar hukumatı bu sohadagi muammolarni hal etmasdan turib bolshevistik matbuotning rivojlanishiga ko'z yetmadi va mana shu poligrafiya va noshirlik ishlari bilan bog'liq bir qator islohotlarni amalga oshirdi jumladan 1920 yilga kelib toshkentda o'ttiz ikkita tipografik va litografik texnika vositalari keltirildi bundan tashqari 1920 ming to'qqiz yuz yigirmanchi yilning o'zida turkistonga yigirma vagon qog'oz keltirilganligi haqida ma'lumotlarni uchratishimiz mumkin yigirmanchi asrning 20 yillarida turkistonda kechayotgan harbiy siyosiy vaziyat bolsheviklar hukumatiga harbiy nashrlarni tashkil etishga undadi ya'ni harbiy nashrlar ham bu davriy nashrlarning muhim tarmog'i sifatida tan olingan edi biroq sovetcha namunadagi harbiy nashrlar 20 asrning boshlarida paydo bo'la boshlagan edi sovetcha namunadagi ilk harbiy nashr rossiya imperiyasida ro'y bergan 1905 yilgi voqealar bilan bevosita bog'liq 1905 yilga kelib harbiy nashrlar soni 6 tani tashkil etgan bo'lsa 1907 yilda ular soni 33 tagacha yetdi bolsheviklar yetakchiligidagi dastlabki harbiy nashr rijskoy komiteti tomonidan tashkil etilgan гоlос солдата gazetasi hisoblanadi gazeta 1907 yilgacha faoliyat yuritdi bunga qadar uning 28 ta soni nashr etildi gazeta asosan aholining proletar qismini uh, imperiya hukumatiga qarshi qo'yish g'oyasi bilan yo'g'rilgan maqolalarni nashr etib borardi ushbu g'oyalarni aholi ongiga chuqurroq kirib borishda uh, gazeta ma'muriyati satira va yumor yo'lini tanladi gazetada asosan uh, armiya ofitserlarining oddiy askarlarga qilgan muomalasi satira va yumor orqali ochib berildi Viperet ham harbiy inqilobiy ruhdagi gazeta hisoblangan gazeta 1905 yil 4 yanvardan o'z faoliyatini boshladi a, va 1905 yil 18 19 sakkizinchi mayga qadar o'z faoliyatini olib bordi bunga qadar gazetaning' 18 ta soni nashr etildi keyinchalik gazeta Viperet o'rnida sovetlarning proletariya gazetasi nashr etila boshlandi bu gazetaga birinchi vazifa sifatida a, aholi orasida targ'ibot tashviqot ishlarini yanada kuchaytirish vazifasi qo'yildi ayniqsa front armiya va askarlar orasida targ'ibotni kuchaytirish vazifasi qo'yildi rossiya imperiyasi hukumati tomonidan tan olingan harbiy kayfiyatdagi gazetalardan yana biri exo va новая жизнь gazetalari edi bu gazetalar doimiy ravishda politsiyaning kuzatuvida bo'lganligi uchun ochiqdan ochiq inqilobga chorlaydigan ma'lumotlarni bera olmagan biroq ikkala gazeta ham bolshevistik harbiy gazetalar orasida o'z o'rniga ega gazeta hisoblangan bolsheviklarning joylarda nashr etilgan ilk nashrlari bu boltiq bo'yida nashr etilgan listok va kazarme gazetasi hisoblanadi gazeta 1905 yildan 4 e, sahifadan iborat holda nashr etildi e, va gazetaning e, tiraji 5000 nusxagacha nashr etilgan letucniy listok va kazarmiyada asosan armiya askarlarining hayoti haqida maqolalar yoritib borilgan maqolalarda askarlarning e, askarlar hayotining ayanchli ahvolda ekanligi e, samoderjavиa hukmronligi ostida u hech qachon o'zgarmasligi buni faqat inqilob yo'li bilan amalga oshirish lozimligi haqidagi g'oyalar g'oyalar e, maqolalarda aks ettirilgan edi yashirin faoliyat olib borgan gazetalardan yana biri bu kazarma gazetasi hisoblanadi bu sovetlarning markaziy gazetasi ham deb atalgan kazarma gazetasi 1906 yil fevraldan 1907 yil martga qadar o'z faoliyatini olib borgan va bu davr oralig'ida gazetaning 13 ta soni nashrdan chiqqan 1906 yilga kelib yanada harbiy gazeta bolsheviklarning joylardagi harbiy gazetalari soni ko'paydi masalan uralda soldatskiy gazeta yekaterinslavda jizn soldati va sevastopolda soldat nomli gazetalar nashr etila boshlandi 1906 ming to'qqiz yuz oltinchi yil ap ap aprel oyiga kelib bolsheviklarning harbiy gazetalari soni yettitani tashkil etdi harbiy mazmundagi gazetalarning nashr etilishi 1906 yilga kelib boshlandi bunga qadar samarqand Nov... samarqand zarafshon yoki Ruski Turkistan gazetalari o'z maqolalarida armiya hayotiga oid bo'lgan harbiy ma'lumotlarni ham berib borgan turkiston o'lkasida nashr etilgan ilk harbiy gazeta soldatskiy listok pravda gazetasi hisoblanadi ushbu gazeta rossiya sovet demokratik ishchi partiyasining toshkentdagi bo'limi tomonidan nashr etila boshlandi gazetada askarlarni inqilobga chorlaydigan ochiqdan ochiq oçıq maqolalar nashr etildi ya'ni ə, ə, askarlar va dehqonlarni hayoti samодеrjavya hukmronligi ostida naqadar og'ir ekanligi yoki bo'lmasa o'sha chinovniklarning adolatsizligi ochiqdan ochiq oçuk maqolalarda aks ettirildi ayniqsa o'sha o'lkada millionlab dehqonlarning ayanchli ahvoli davlat idoralaridagi haqiqatsizlik korrupsiya bilan bog'liq bo'lgan maqolalar ham gazeta sahifalaridan o'rin oldi 1917 yilning kuziga kelib sobiq imperiya hududida 15 beshdan ortiq bolshevistik gazetalar faoliyati yo'lga qo'yilgan edi 1917 yildagi siyosiy o'zgarishlar ayniqsa gazetalar faoliyatini yanada faollashtirib yubordi bu esa turkistonda sovet hokimiyatining o'rnatilishida muhim vazifani bajardi turkiston <imitation> avtonom sovet sotsialistik respublikasida harbiy davriy nashrlarning keng miqyosda nashr etilishi 1918 yilning ikkinchi yarmidan boshlandi bu davrga kelib davriy nashrlar soni yanada ko'paydi deyarli barcha front armiyalarida front gazetalari faoliyat olib borardi 1918-1919 yillarda gazetalarning xususiyatini biz uch guruhga bo'lishimiz mumkin ya'ni front gazetasi armiya gazetasi va diviziya ka, gazetalari kabi uch turga bo'lishimiz mumkin aynan bular orasida armiya hayoti bilan bog'liq bo'lgan gazetalar o'zining keng qamrovliligi bilan alohida ajralib turgan tadqiq etilayotgan yillarda bolshevistik harbiy nashrlar faoliyatiga baho berib shuni aytish mumkinki ularga eng katta e'tibor qaratilgan davr bir ming to'qqiz yuz o'n to'qqiz yillar bo'ldi sababi bu davrlarda sovet hukumati og'ir siyosiy harbiy vaziyat ichida edi biroq malakali kadrlar zarur kanselyariya mollarining yetishmasligi va tipografiyalarning kamligi davriy nashrlarni palapartish yo'lga qo'yilishiga olib keldi shuning bilan turkistonda harbiy matbuot shakllanishi faoliyati va o'ziga xos jihatlari mavzusidagi taqdimotimiz o'z nihoyasiga yetdi e'tiboringiz uchun rahmat thank <music> you